Akala, mana Ситига yong'in bartaraf etildi. Yong'in emas, yong'incha. Endi vahima qiladigan joyi yo'q. 50 ta skori keldi, bittasi ham yong'inda bo'layotgan joyga bormadi. Hiltinda shepakalar olib chiqib ketishdi. Yaxshi, yaxshi. O'shish bor. Qozog'istonda sovuqdan ayrim hududlarda yurib ketayotgan itlar muzlab qolgani aks etgan videolar tarqaldi. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining ma'lum qilishlaricha, Qozog'istonda havo harorati keskin sovib boryapti. Gaz muammosi sabab Andijonda ham odamlar ko'chaga yig'ildi. Holat 10-dekabr kuni soat 19:20 atrofida Andijon shahrining Hamdo'stlik mahalla fuqarolar yig'inida ro'y bergani aytilmoqda. Voqea joyiga viloyat hokimi o'rinbosari, shahar hokimi va boshqa mas'ullar yetib borgan aholi bilan muloqotda bo'lgan. Kuni kecha shunga o'xshash holat Buxoro viloyatining Buxoro va Qorako'l tumanlarida ham kuzatilgan edi. Bugun hudud gaz Buxoro norozilik kelib chiqqan aholi maskanlarida gaz ta'minoti barqaror izga tushganini ma'lum qildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Xorazm viloyatiga borib, Xonqa tumanidagi innovatsion iss-xonani ko'rdi. 205 milliard so'mdan ziyod mablag' evaziga tashkil etilgan mazkur inshootda 5-chi avlod texnologiyalari qo'llanilgan. Davlatimiz rahbari mажmuanинг afzalliklari va ish jarayoni bilan tanishdi. Bu yerdagi tajribani keng joriy etish, tadbirkorlarga yetkazish muhimligi ta'kidlandi. Shu yerda qishloq xo'jaligida amalga oshiriladigan loyihalar va yoshlar bo'yicha tadqiqotlar taqdimotlari o'tkazildi. Sirdaryoda tadbirkor o'z raqobatchisini o'ldirish uchun 5000 dollarga qotil yolladi. Sirdaryoda o'z raqobatchisini o'ldirish uchun 5000 dollarga qotil yollagan 26 yoshli tadbirkor qo'lga olindi. Ma'lumotlarga ko'ra, 7-dekabr kuni shaxsini sir saqlashni so'ragan fuqaro ariza bilan murojaat qilib, tanishi tadbirkor uni o'ziga raqobatchi deb bilgan boshqa bir tadbirkorni o'ldirishga buyurtma berib, evaziga 5000 AQSh dollari berishni va'da qilgan. Buyurtmachi taklifi rad qilingan taqdirda boshqa shaxslarni yollab bo'lsa ham uni o'ldirishini aytgan va oldindan 1000 AQSh dollari bermoqchi bo'lganligini bildirgan. Muqaddam bosqinchilik jinoyati uchun sudlanganligidan fuqaro o'zini jinoyat sodir qilishga undayotgan fuqaroga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. 10-dekabr kuni Sirdaryo viloyat prokuraturasi tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro shaxs Guliston shahrida joylashgan qabriston yaqinida tadbirkorni qotillik alomatlari bilan yotgan, yuz va bosh qismi grim qilingan jasadi va uni vafot etgani sun'iy ravishda yaratilgan fotosuratini ko'rsatgan. Buyurtmachi tadbirkor Mirzobod tumanida Bog'iston mahallasi hududida unga 4000 dollarni berayotgan vaqtda ushlangan. Mazkur holat yuzasidan Sirdaryo viloyat prokuraturasi tomonidan fuqaroga nisbatan jinoyat kodeksining 25.97 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchi protsessual tartibda ushlangan, tergov harakatlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, 2020 yilning iyun oyida Toshkentda singil o'z opasini o'ldirish uchun 5000 dollarga qotil yollagan edi. Ijtimoiy tarmoqlar va Telegram kanallarida 16 yanvar 2021 yildan boshlab hamma talabalar an'anaviy ta'lim shaklida o'qishni boshlashi to'g'risidagi xabarlar tarqalmoqda. Mazkur xabar yolg'on va haqiqatga mos kelmaydi. Ay-Sakson benzinining narxi 5200 so'mga chiqdi. Dunyoda neft narxi tushayotgan bir paytda zapravkalarimizda kundan-kunga benzinning narxi oshib bormoqda. Shvetsiya naqd pullardan voz kechmoqchi. Shvetsiyada naqd pullardan foydalanishdan voz kechib, o'rniga milliy valyuta kronaning elektron analogini ishlab chiqarish rejalashtirilmoqda. Mamlakat moliya vaziri Per Bolund 2022 yilning noyabrida nihoyasiga yetadigan keng ko'lamli tadqiqot boshlanganini e'lon qildi. Shvetsiya hukumati raqamli valyuta ishlab chiqish masalasiga aslida oldinroq kirishgan. Rasman hukumatdan mustaqil mahalliy markaziy bank xuddi shu yo'nalishdagi tadqiqotni xalqaro konsalting kompaniyasi bilan boshlab yuborgan. 2020 Shvetsiyada qog'oz pullardan foydalanish tarixiy minimumga tushdi. Qog'oz pullar mamlakatdagi to'lovlarning 10%ini ham tashkil etmaydi. Milliy yalpi ichki mahsulotga nisbatan bu dunyodagi eng past ko'rsatkichdir.
Lekin bitta shaxsning uyiga borsangiz 200 ta chiroq yonib turibdi. Chiroq yetmasin, projektorlar yonib turibdi. Nechta motor ishlab turibdi kechasi yukundizi. Bu kimniki u? Xalqniki emasmi bu? O'zini oiliga yoganmi shuncha narsani? Yo'q. Xalqnikini yegan. Prezident mana harakat qilib nechtasi shunaqasini oshkora qilyapti. Chiqmadimi bitta kattani basseninning tagidan tonna-tonna pul? Chiqmadimi? Chiqdi. $400,000 pora olayotgan paytda qo'lga tushmadimi? Tushdi. $400,000 a? $400,000. Xalq uni 100 yil yashasa ham ko'rmaydi bunaqa pulni. 1000 yil yashasa ham ko'rmaydi bunaqa pulni. Lekin poraxo'r bir rahbar $400,000 bu bilinib qolgani endi. Qo'lga tushib qoldi, bilinib qolsa nima qilsin endi? Oshkora bo'lib ketib qoldi. Rossiyada ota 1 yoshli bolasini urib o'ldirdi. Transbaykal o'lkasida rossiyalik erkak 1 yoshli bolasining boshiga zarba bilan urib o'ldirdi. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, fojia 9-dekabr chorshanba kuni sodir bo'lgan. Mast ota o'g'lining boshiga qo'li bilan urgan. Biroz vaqt o'tgach, bola bosh miya shikastlanishidan vafot etgan. Falokat yuzasidan Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 105-moddasiga ko'ra jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hodisa tafsilotlari aniqlanmoqda. Taniqli aktyor o'z uyida o'lik holda topildi. Qora ritsir va 5-element filmlarida epizod rolini o'ynagan afroamerikalik aktyor Kichik Tom Lister Los-Anjelesdagi xonadonida o'lik holda topildi. Kichik Listerning do'stlari va ishbilarmon do'stlari 10-dekabr payshanba kuni politsiyaga Kichik Lister chorshanba kuni kechqurun aloqani to'xtatganligini aytishdi. Huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari aktyorning xonadoniga kirib, uning jasadini topdilar. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, Kichik Lister tabiiy sabablarga ko'ra vafot etgan. Aktyor 62 yoshda edi. Surxondaryoda yuk poyezdi to'xtab qolgan Matizni urib yubordi. Haydovchi vafot etdi. Surxondaryo viloyati Muzrabot tumanida 10-dekabr kuni teplovoz temir yo'l kesishmasi ustida turib qolgan Matizni bosib ketishi oqibatida mashina haydovchisi voqea joyida halok bo'ldi. Qayd etilishicha, voqea 10-dekabr kuni Muzrabot tumani At-Termiziy mahallasi hududidan o'tuvchi 4R2 avtomobil yo'lining 43-kilometrida sodir bo'lgan. Ta'kidlanishicha, temir yo'l kesishmasi tegishli yo'l belgilari bilan jihozlangan bo'lgan. Shuningdek, yuk poyezdi ham yaqinlashib kelayotgan bo'lgan, lekin haydovchi buni e'tiborga olmasdan harakatlanib kesishma ustida turib qolgan. Teplovoz boshqaruvchisi esa kesishmaga yaqin kelayotgan avtomobilni ko'rgandan so'ng ogohlantiruvchi signalni bosib kelgani, shuningdek yaqin atrofda turgan 2 nafar bola ham Matiz haydovchisini ogohlantirishga uringani, ammo buning foydasi bo'lmaganini ta'kidladi. Buning oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan va Matiz haydovchisi voqea joyida vafot etgan. Teplovozga 5 ta vagon ulangan bo'lgan va bu 5 ta vagon bilan 300 metrlar atrofidagina to'xtab olish mumkin edi. Hozirda ushbu holat yuzasidan Muzrabot tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilyapti. Alisher Qodirov xorijdan avtomobil olib kelishni taklif qilganlarni soxta xalqparvarlarga chiqardi. Uning aytishicha, Milliy tiklanish partiyasi raisi Alisher Qodirov avtosanoatni to'xtatib, xorijdan avtomobil olib kelishni taklif qilganlarni soxta xalqparvarlarga chiqardi. Avtosanoatimizni to'xtatishni taklif qilganlar O'zbekistonga yomonlik istamoqda, demoqda Alisher Qodirov. Prezident Putin yanglishib ketdi. Uni matbuot kotibi Peskov to'g'riladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin inson huquqlari bo'yicha kengash a'zolari bilan video muloqot payti ayni paytda qamoqda tutib turilgan jurnalist Ivan Safranovga oid jinoiy ish bo'yicha yanglish ma'lumot berdi. Pravardida matbuot kotibi Dmitriy Peskov chalkashlikka aniqlik kiritdi. Prezident Putin bilan muloqot payti Kommersant nashrida uzoq yillar faoliyat yuritgan jurnalist, so'nggi vaqtlarda Roskosmos rahbari maslahatchisi lavozimida ishlagan Ivan Safranovning taqdiri haqida ham savol berildi. Avval xabar berilganidek, Safranov joriy yil 7-iyul kuni Rossiya Federal Xavfsizlik Xizmati tomonidan davlatga xiyonat ayblovi bilan hibsga olindi. Jurnalist mamlakat mudofaasiga doir ma'lumotlarni Chexiya maxsus xizmatiga yetkazishda ayblandi. Putin bu boradagi savolga javob berar ekan, Safranov jurnalistik faoliyati uchun emas, balki Roskosmos rahbari maslahatchisi lavozimidagi ishi davomida sodir etgan jinoyati uchun sudlanganini ma'lum qildi.
ko'p o'tmay prezidentning ushbu bayonotida ikkita yanglish fikr aytilgani yuzaga chiqdi. Gap shundaki, Safronov ishi bo'yicha tergov yakunlangani yo'q, biroq binobarin sud hukmi ham hali e'lon qilinmagan. Prezidentning matbuot kotibi Dmitriy Peskov vaziyatga oydinlik kiritar ekan, Vladimir Vladimirovich jurnalist sudlandi degan yanglishib ketganini tan oldi. Safronov Roskosmos rahbari maslahatchisi lavozimidagi ishi davomida sodir etgan jinoyati uchun sudlandi degan fikr ham mazkur tashkilot tomonidan rad etildi. Gap shundaki, korporatsiya rahbari Dmitriy Rogozin jurnalist davlatga xiyonat ayblanib hibsga olingan ilk kezlardayoq uning maxfiy ma'lumotlardan foydalanish huquqi bo'lmaganini ta'kidlagan edi. Tergov idorasi Ivan Safronovni 2017-yilga qadar ro'y bergan epizodlar bo'yicha ayblamoqda. Safronov Roskosmos davlat korporatsiyasi 2020-yil may oyidan ishlay boshlagan xolos. Roskosmos bosh qarorgohida joriy yil bahorida COVID-19 pandemiyasi munosabati bilan joriy etilgan cheklovlar sabab hibsga olingunga qadar masofadan turib ishlagan. Davlat siri sanalgan ma'lumotlar bilan tanishish vakolatiga ega bo'lmagan, deyiladi bayonotda. Hibsdagi jurnalistning advokati Ivan Pavlov esa prezidentga mazkur jinoiy ish bo'yicha haqiqatga to'g'ri kelmaydigan ma'lumotlar atayin kiritilganini ehtimolini aytgan. Albatta, turizm bo'yicha oxirgi 3 yilda juda katta qarorlar qabul qilindi. Ommaviy sport bo'yicha ham qarorlar, chora-tadbirlar qabul qildik. Pandemiya tahlili ko'rsatdiki, bu ikkita sohada ham ish uslubimizni o'zgartirishga hayotni o'zi majbur qilyapti. Joylarda turizmni rivojlantirish bo'yicha nimalar qilishimiz kerak? Viza talab etilayotgan davlatlar soni 9 tagina davlat edi. O'zbekiston yopiq desak to'g'ri bo'ladi. 86 ga yetkazildi. 53 ta davlat fuqarolari uchun elektron viza tizimi joriy etildi. Kelgusi yilda 1.7 million xorijiy, 7.5 million mahalliy turistlarni jalb qilish, turistik xizmatlar eksportini kamida 370 million dollarga yetkazish asosiy bizni mana shu bugungi yig'ilishimizning vazifasi. Izlanish kerak, masalani yechish kerak. Hamma imkoniyatimiz borki, yangi natijalarga erishishimiz uchun. Ikkita masala bo'yicha, turizmni rivojlantirish bo'yicha har bitta tadbirkor firma kompaniyalarida eshitayotgan muammoni hal qilayotgan tizim yaratish kerak. Agar odamlarni ish bilan ta'minlab, ichki turizmni rivojlantirsak, tadbirkorni ham ishi ketadi. Unga oyma-oy viloyat hokimi, qani sizga qancha zakaz keldi, qayerdan keldi? Farg'onaga telefon qilay, Andijonga telefon qilay, Qoraqalpog'istonga telefon qilay. Biz ham Qoraqalpog'istonga boraylik, Mo'ynoqni ko'rib kelaylik deb. Hammasini sharoitini qilsa bo'ladi. Bu narsalar hali hech kimda yo'q. Sizlar o'ylayapsizlarki, innamay o'tirsak, hamma narsa o'zidan-o'zi bo'ladi. Hech narsa o'zidan-o'zi bo'lmaydi. Har qarish yer xalqni boqish kerak. Mana bizda eng katta shiorimiz. Har bir qilgan ishimizni 7 marta emas, 10 marta o'lchashimiz kerak. Ziyorat turizm bo'yicha 2021-yilda 5 mingga yaqin aviaqatnovlarni yo'lga qo'yib, kamida 700 ming ziyoratchini jalb qilish va 130 million dollarlik xizmatlarni eksportni ta'minlashimiz zarur. Birinchi marta bu raqamda aytayapman men. 5 mingga. Tasavvur qilinglar, ziyorat turizmi deyapmiz. Aviaqatnov bo'lmasa, ziyorat turizm to'g'risida nimani gapirish mumkin? Mana shunda buyuk Imom Buxoriy, Maturidiy bobolarimiz, Termiziy bobolarimiz, Naqshbandiy qaysi davlatda bor? Lekin biz shu imkoniyatdan hali to'g'ri foydalanmayapmiz. Kelgan odamlar sharoiti bor ekan, imkoniyati bor ekan, biz juda katta kuch olib keldik ziyoratdan degan biz tomonidan ham bir qandaydir tizimli ta'limot va tizimli rejalarni qilsak, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Mana shu narsa hali qilinmayapti. Iqtisodiy manfaatni qilmasak natija bo'lmaydi. Ikkinchi masala sport bo'yicha ham pandemiya nimani ko'rsatdi? Sog'lom xalqda bu ancha yengil o'tdi. Biz tibbiyot to'g'risida gapirganimizda sport bilan chambarchas ekanini bilishimiz kerak. Hozir mana shu koronavirus paytidagi bizning eng katta masalamiz mana shu sportga jalb qilish. Bugungi kunda aholimizning bor yo'g'i 19% jismoniy tarbiya va sport bilan qamrab olingan. Umuman odamlar sport bilan mutlaqo shug'ullanmaydi degan. Mana hokimlar sizlarga baho. Mana qanday biz odamlarimiz salomatligini o'ylayapmiz. Rivojlangan mamlakatlarda 70-90% ga yetgan. Bu yil og'ir sharoitda qabul qilgan choralarimiz va orttirgan tajribamiz